Bugun 14 aprel soat 12:40larda poytaxtimizning Olmazor tumani Nurafshon va Farobiy ko'chalari kesishmasida Ford rusumli tez tibbiy yordam mashinasi hamda Epica rusumli avtomobil ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Nurafshon ko'chasi bo'ylab Beruniy ko'chasi tomonidan harakatlanib kelayotgan tez tibbiy yordam mashinasiga yo'l bermasdan Farobiy ko'chasidan harakatlanib chiqqan qora Epica transport vositasi unga yo'l bermaganligi oqibatida Choraxona markazida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Yo'l harakati qoidalarining 9-bandida, ya'ni maxsus transport vositalari, mayoqchalar yoqilgan, sirena signallari bilan kelayotgan yo'l avtobus transport vositasiga yo'l berib, harakatlanish kerak bo'lgan Epica haydovchisi bunga e'tibor bermaganligi oqibatida ushbu yo'l transport vositasi sodir bo'lgan. Ma'lumotlarga ko'ra, tez tibbiy yordamga soat 12:21 da tug'ruq oldi xastaligi bo'yicha chaqiruv tushgan va shu chaqiruv bo'yicha ketayotgan tez tibbiy yordam mashinasi yo'l transport hodisasiga uchragan. Sodir etilgan yo'l transport hodisasi oqibatida tez tibbiy yordam mashinasida bo'lgan shifokor, felcher hamda haydovchi, shuningdek Epica rusumli avtomobilda bo'lgan yo'lovchi hamda haydovchi olgan tan jarohatlari tufayli shifoxonaga yotqizildi. Ayni paytda mazkur to'qnashuv yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda.